assalomu alaykum azizlar demak mana 2018 yil variantlarini 6 variant yechimlariga keldik de. mana shu masalalarda ishlamaymiz shundan qolgan hammasini ishlaymiz demak opщий 11 variantgacha ishlaymiz 6 oltinchisiga keldik demak qolgan variantlarni o'zlari demak 3-dan boshlaymiz-da. Ketdi mana nima deyapti lift yuqoriga gorizontga nisbatan alfa teng 30 gradus burchak ostida a teng 6 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakatlanyapti uning ichidagi jismning massasi 2 kg bo'lsa mana Xo'p, og'irligini toping o'sha jismning og'irligini topish kerak ekan p ni ikkinchidan nimani e, topish kerak yana u yuklanishni deyapti yuklanish n harf bilan belgilanar ekan keyin barcha kuchlarning teng ta'sir etuvchisi f natijaviyni topish kerak ekan endi qarang mana liftda deyapti de mana liftda de mana misol uchun mana liftni chizadigan de bo'lsam ichida qandaydir m massali jism turibdi endi bu liftni o'zi bu yoqqa qarab gorizontga mana bunday burchak ostida ya'ni alfa burchak ostida 30 gradus burchak ostida harakatlanyapti endi qarang bu ham shu yoqqa harakatlanadimi mana unaqa? a tezlanish bilan ichida turibdi to'g'rimi endi pastga birinchidan mana og'irlik degani og'irlik mana shu tayanchga ta'sir tayanchga ko'rsatilayotgan ta'sir bo'ladi to'g'rimi jismning osmaga yoki tayanchga ko'rsatigan ta'siri og'irligi bo'ladi demak pastga mg kuch bilan bosadi birinchidan mana ta'sir ko'rsatadi ikkinchidan mana m massali jismni yani, yani, a tezlanish bilan bu yoqqa harakatlantirsak u bunaqasiga ya'ni mana bu bu yoqqa qarab a tezlanish oladi ya'ni MA ya'ni misol uchun mana liftni yuqoriga a izlanish bilan ko'tarsak uni ichidagi jism pastga qarab a tizlanish bilan bosardi MA kuch bilan to'g'rimi qo'shimcha bosuvchi kuch paydo bo'lardi yani endi bu teskari bo'lyapti-da. Yani endi qarang mana bu burchak alfa bo'lsa mana mana bu gorizont bo'lsa mana gorizont mana ko'rdingizmi общий mana bu yerni alfa deylik mana bu yog'i-ku. demak bu yer alfa bo'lsa mana bu yer alfa bo'ladi to'g'rimi shunda bu alfa bo'lsa mana bu nima bo'ladi 90 minus alfa bo'ladi 90 gradus minus alfa to'g'rimi mana endi diqqat qilamiz p общий mana shu tayanchga ko'rsatilgan umumiy ta'sir umumiy ta'sir demak p degani ikkita kuchning natijaviysi bo'ladi mana unaqa yo'naladi mana og'irlik og'irlik shu yoqqa qarab yo'naladi og'irlik kuchi mana bu bo'ldi demak ildiz osti m a ning kvadrati plus, MJ nin kvadratı, plus gen, gen, m j ning kvadrati plus ikki ko'paygan m a kuchi ko'paygan m j kuchi ko'paygan nima bo'ladi kosinus mana bu 90 minus alfa burchakni qo'yish kerak 90 minus alfa 60 gradus bo'ladi a oltmish gradus mana mana shundan hisob kitob qilib qo'yaverasiz endi n end, ya'ni reaksiya kuchini topadigan bo'lsak reaksiya kuchi jism og'irligining og'irlik kuchiga nisbati bilan topiladigan kattalikda bu to'g'rimi ya'ni o'zi asl ta'rifi jismni og'irlik kuchini mana mana jismni og'irligini og'irlik kuchiga nisbatan ortib ketishi yuklanish bo'ladi mana jismni og'irligini og'irlik kuchiga nisbatan ortib ketishi tua birdan katta kattalik chiqadi hamisha ho'p endi qarang natijaviy kuchni qanday topamiz f natijaviy bilasizlar neutonni ikkinchi qoniga ko'ra bu eng massali jismga at izlanish beradigan kuch bo'ldi tamom barcha kuchlarni natijaviysi natijaviy kuch eng massali jismgaberadi bo'ldi demak m a ya'ni ikki karra olti o'n ikki bo'ldi tushunarlimi yani mana d javobda bor ekan bitta o'n ikki o'zi natijaviy kuch um, bu degani o'zi bularni hisoblamasdan dni urib ketsa bo'ladi testdada masalan keyingisi to'rtinchi to'rtinchida aytib turibdi mana bunaqa blok bor ekan vaznsiz stol chetiga qotirilgan mana uni vazni yo'q mana bu yoqqa mana m 1 m ikki massali yuk osilgan ekan buyoqda m bir massali yuk nima qilib turibdi bog'lanib qo'yilgan endi aytyapti shunaqa sistema bu sistema qanday tezlanish bilan harakatlanadi deyapti qayoqqa harakatlanadi sistema bu yoqqa pastgami yo u yoqqa harakatlanadi Man. bu yoqqa harakatlangani men ko'rmaganman bu pastga bo'ladi to'g'rimi hamisha ya'ni bu mana bu yukning og'irlik kuchi ta'sirida bu yoqqa qarab tezlanish bilan harakatlanishi mu? mumkin to'g'rimi endi diqqat qiling bu yerda ishqalanish bor mana miuni berib qo'ygan miu nimaga teng nol butun uch xullas yozib o'tiringman m bir m ikki berilgan miu ham berilgan endi qanday tezlanish bilan harakatlanadi neutonni ikkinchi qonuni yana natijaviy kuch m massali jismga a tezlanish beradi yoki jismlarga jismga desa ham jismlarga desa ham bo'laveradi masalan bir kuch bir nechta jismga ta'sir qilib turgan bo'lishi mumkin bir vaqtni o'zida hozir mana shu yerda shunday bo'lyapti mana bu sistemani harakatga keltiruvchi kuch qaysi mana bu jismning og'irlik kuchi ya'ni m ikki j kuch ta'sirida harakatga keladi to'g'rimi m ikki j yoki buni ham og'irlik kuchi ta'sirida harakatga keladimi bular yo'q buni og'irlik kuchi ta'sirida harakatga kelmaydi bu shunchaki turibdi endi mana bu yerda ishqalanish bor ishqalanish miu mg degan kuch bor to'g'rimi orqaga tartyapti ya'ni bu deyde, bu yoqqa qarab harakatlanaman deydi bu bu yoqqa qarab tortaman deydi u ana shunaqa minus miu mg ana bu natijaviy kuch bo'ldi mana shu natijaviy kuch mana m ikki j minus miu m bir j m bir j mana bu yerda ham m bir deb qo'yamiz chunki m bir massali jismga ta'sir qilayotgan ishqalanish kuchida u teng bo'ladi endi m a em nima u endi m em o'sha kuch nechta jismga ta'sir qilayotgan bo'lsa o'sha kuchlar o'sha jismlarning massalarni yig'indisi tushunarlimi ya'ni ikkita kuchda mana shu bitta natijaviy kuch ta'sirida ikkita jism harakatga kelyapti ya'ni m bir plyus m ikki a bo'ladi tushunarlimi bo'ldi shundan a tezlanishni topib qo'yaverasizlar muammosiz Uh, oltinchi olti ho'p endi yerning sun'iy yo'ldoshini aylanma orbitaga chiqarish uchun ho'p orbitaga chiqarish uchun sakkiz kilometr taqsim sekund tezlikka erishish kerak kosmik kema bu degani sakkiz ming metr taqsim sekund degani ya'ni bir sekundda sakkiz kilometr yursin degani tushunarlimi oky endi kosmik kema uchun xavfsiz tezlanish a teng o'n besh j bo'ladigan bo'lsa o'n besh gram emas o'n besh j tushunarlimi j erkin tushish tezlanishi o'nga teng bir yuz ellik metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakatga kelishi mumkin ekan endi aytyapti o'sha tezlikka erishish uchun qancha masofa bosib o'tadi mana yuqoriga harakatni boshladik v nol nolga teng bu yerda ani vektorini chizib qo'ydim v nolga vektor chizmaymiz chunki u yerda uje nol bo'lgandan keyin qana vektor chizish mumkin demak v tezlikka erishdi mana s masofani bosib o'tdi es teng v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki a deyishimiz kerak edi ana o'rnigao' qo'yib hisoblayverasiz v nol nolga teng ana shunaqa gaplar endi yani yettinchi yettinchi nima deyapti bu p quvvatli motor qayiqqa v tezlik bera oladi u ana p quvvatli motor qayiqqa v tezlik bera oladi endi aytyapti to'rt p quvvatli motor qayiqqa qanday tezlanish beradi deyapti to'rt p qandaydir v x tezlik beradida tezlik beradi deyapti qanday tezlik beradi bo'ldi endi aytyapti qo'shimchasiga suvning harakatiga qarshilik kuchi tezlikka proporsional deb qo'ydi endi qarang diqqat qilamiz hop mana qayiq bu yoqqa qarab v o'zgarmas tezlik bilan harakatga kelishi uchun yoki motorli qayiqcha bo'lsa o'sha motorli qayiq qandaydir f degan tortish kuchini hosil qiladi to'g'rimi tortish kuchini tortish emas, tortish kuchini hosil qiladi endi qarang orqaga suvni harakat mana shu harakatga e, qarshilik qiluvchi kuch bor suv tomonidan f qarshilik ana If f qarshilikka teng bo'lsa tekis harakat bo'ladi to'g'rimi Newtonning birinchi qonuni men senga tegmasam sen menga tegmaysan va hokazo xullas jismga hech qanday kuch ta'sir qilmasa tekis harakat bo'lishi mumkinligi haqida o'sha neutonning birinchi harakati e, birinchi qonuni aytilgan to'g'rimi demak qarshilik kuchi küçü, tortish kuchiga teng bo'lishi kerak ekan mana demak p o'zi quvvat f ko'paygan v bo'lishi kerak edi to'g'rimi f ko'paygan v ya'ni kemaning tortish kuchini tezlikka ko'paytmasi ana shu mana bu kuch qarshilik kuchiga teng ekan teng bo'lganda tekis harakat qila olar ekanda o'shancha tezlikkacha olib chiqa oladi undan uyog'iga olib chiqa olmaydi tushunarlimi chunki mana e, ming neuton kuch bilan torta olsa varillatib biz bossak boyagi e, motorli qayiq bo'lsa qilib haydaydigan endi o'shanda biz suvning qarshilik kuchi ming neuton bo'lguncha tezlikni oshira olamiz undan keyin oshmaydi tushunarlimi demak maksimal mana shu v tezlikka chiqara olyapti bu yerda mana ya'ni bu f degani suvning harakat qarshilik tezlikka proporsional deyapti-ku qarshilik kuchi ya'ni mana bu qarshilik kuchi k ko'paygan v bo'ladi K bu qandaydir koeffitsient xolos tushunarlimi to'g'ri proporsional bo'lib turibdi ya'ni tezlikni oshirsak qarshilik kuchi ham ortadi degan. Yani. K prosta koeffitsient mana kov mana f ning o'rniga kov qo'ydik ko'paygan v teng ko v kvadrat bo'lib qoldi endi narigi 4 p ustida ishlaymiz mana bu to'rt pni ustida ho'p 4 p bo'ladigan bo'lsa u nimaga teng endi u boshqa qayoq u tortish kuchi boshqacha bo'ladi qandaydir endi fx tortish kuchi bilan tortadi maksimal ko'paygan qandaydir endi bu vx x maksimal tezlikkacha erisha oladi tushunarlimi endi qarang shundan p ni topadigan bo'lsam f k degani ko v xni kvadrati bo'ladi endi taqsim to'rt endi u общий ketib qoldia общий bo'lib ketib qoldi mana bu fx deganim k ko'paygan v x bo'ladi endi mana o'rniga qo'ysak mana shu narsa kelib qoladi mana to'rt bu yoqqa bo'linuvchi bo'lib tushdi xolos bu yerda ham p bu yerda ham p bo'lyapti ana k v kvadrat teng k v x kvadrat taqsim to'rt ana v xni topsak kolar qisqarib ketadi teng ikki v chiqib qoladi ildiz ildizekan ikki tomondan bu olam guliston tushunarli a demak doskani o'chirib olamiz keyingilarga o'tamiz Xo'p, mana keyingisiga o'tdik 9 masala chizmali ekan chizib oldik bahona. demak mana qarang mana shunaqa to'rtburchak yog'och shaklda bir nima bor e, taxtacha desak bo'ladi mana to'rtburchak shakldagi yog'och taxta ana shu o'rtasiga mix bilan qayergadir qop qo'yibmiz va bu mix mixni atrofida nima qiladi aylanadi bunday qilasak aylanadida bu yoqqa f bir f ikki f uchlar kuchlar qo'yilgan o'sha kuchlar hosil qilayotgan umumiy momentni topish kerak umumiy moment nima bo'ladi endi o'shanisi muammo ho'p endi mana bu kuch diagonalga perpendikulyar deb turibdi ya'ni mana bu yer perpendikulyar bo'lsa ya'ni mana perpendikulyar bu ham perpendikulyar bu ham perpendikulyar ekan endi bu kuch yelkasini mana shu yer deb olaveramiz degani va diagnalni o'zi yigirma metr deb qo'yibdi demak aylanishga aylanish o'qigacha bo'lgan masofa 10 metr o'n metrdan tushadi to'g'rimi ana ana shunaqa gaplar demak endi bu kuch mana shu yoqqa qo'yilgan bo'lsa qayoqqa aylantiradi bu yoqqa qarab aylantiradi to'g'rimi m bir moment bu kuch bu yoqqa qo'yilgan bo'lsa bu yoqqa qarab aylantiradi m ikki moment endi bu kuch bu yoqqa ana bu teskari bo'lib qoldi m 3 to'g'rimi mana ikkitasi bir tomonga buramoqchi bu teskari burayapti. nima degani de bularni qo'shamiz buni ayirib tashlaymiz degani to'g'rimi yani, ana bir xil yo'nalishdagi momentlar qo'shiladi qarama qarshilarni ayirib tashlaymiz demak m teng m 1 plyus m 2 minus m 3 bo'ladi ana m teng m 1 birni o'rniga nima qo'yamiz m 1 momentni f 1 kuch hosil qilyapti f 1 ko'paygan 10. ya'ni yelkasi 10. to'g'rimi Kuchning yelkasi f ko'paygan el ediku kuch momenti m 2 deganim f 2 ko'paygan 10 minus f 3 ko'paygan 10. ana shuni hisoblab qo'ysangiz bo'ldi F1, F2, f 3 lar berilgan kitobingizda Xo'p, keyingisi 12. quyosh nimadan tarkib topgan quyosh kuchli ionlashgan gazdan tashkil topgan kuchli ionlashgan gaz esa bu plazma degan. ana keyingisi O, oh, 13. 13. mana mana bu yoqqa yozaylik 13. Yaxshi masala ekan. yer saryorasi zaryadlangan bo'lgani uchun elektr maydoniga gə ega debdi Xo'p. yer sirtining har birta s teng 10 sm kvadratida 10 sm kvadrat degani 10 usti minus metr kvadrat bo'ladi to'g'rimi ana metr kvadrat bitta ye elementar zaryad bor deb hisoblab yer sirtiga yaqin sohadagi elektr maydon kuchlanganligini topib bering ho'p yer sirtiga yaqin joyda elektr maydon kuchlanganligi qanday bo'ladi mana yer tasavvur qiling yaqinidagi elektr maydon kuchlanganligi koqu taqsim r kvadratdan topiladi er degani mana er mana bu yerga yozib qo'yaman yerni radiusi olti ming to'rt yuz kilometr bu degani olti butun to'rt ko'paygan o'n usti olti metr degani to'g'rimi ana metrga o'tkazib qo'ydim endi manda bitta muammo er bor mayli mana er yerni radiusi bor sirtiga yaqin joylarda deyapti shuning uchun erni o'zini olib qo'ydik endi quv kerak quv ana quv qanday topiladi quv teng n ko'paygan ye deb topiladi nechta dona elementar zaryad borligini bilishim kerakda man yerda ana endi qarang uni qayerdan topaman buni mana n teng sx taqsim dan topaman endi s, s, s nima u s mayli 1 mana shu metr kvadrat mana 10 usti minus uch metr kvadratda 1 dona elektron bor deyapti 1 dona elementar zarra bor deyapti to'g'rimi shundaymi endi SX degani butun boshli yer yuzini radius e yuzasi mana yerning yuzasi polni hamma joyi o'ngalak do'ngalak tushunarlimi demak butun boshli yerni yuzasini yerning yuzasini o'sha berilgan yuzaga bo'lsam nechta dona yuza borligi kelib chiqadimi o'shanaqa nechta mitti yuzachaga bo'lingani va o'sha mitti yuzachalarda bittadan elektron bor tushunarlimi endi yerni yuzasi to'rt pi er kvadratdan topiladi chunki yer sharsimon shaklda to'g'rimi yo doiram timbir timbir qilibchadi yo'q unaqa emas sharsimon shaklda shuning uchun sharni yuzasi to'rt p er kvadrat r er mana mana shu s mana mana bu es shu bo'ldi nima qildik hech narsa mana nima yozaman mana bu yerga mana shundan enni topaman bu yerga olib kelib qo'yaman mana bu yerga olib kelib qo'ygandan keyin quni topaman bo'ldi quni topgandan keyin bu yerga olib kelib qo'yib yeni topasiz bu'ldi uchta ish uch ish qilasiz tamom keyingisi o'n to'rt yaxshi şey. o'n to'rt qarang kinetik energiyaga ega bo'lgan proton mana kinetik energiyaga mana ye degan kinetik energiyaga ega ekan proton massasi m deb turin kinetik energiyaga ega degani tezligi ham bor degani to'g'rimi ana va u mana tinch turgan alfa zarraga yaqinlashayotgan ekan bu bir uzoqroqda alfa zarra bor ekan uni berilishini pastida massasi mana protonga nisbatan 4 marta katta deb qo'yibdi shuning uchun 4 m deyman m bo'lsa alfa zarrani massasi e, e, 4 m tinch turibdi tezligi yo'q tushunarlimi endi qarang uzoqda da zarraning tezliklari tenglashganda sistemaning potensial energiyasi qanday bo'lgan deyapti o mana yaqinlashib kelyapti va qayergadir kelganda bularning tezliklari bir xil bo'libdi qanaqasiga unaqa bo'lishi mumkin Vx, buniki ham Vx. x buni massasi m buni massasi to'rt m endi bu ham musbat zarra proton alfa zarra ham musbat zarra demak yaqinlashganda de itarishadimi elektr maydoni ta'sirida itarishib nima bo'ladi ta'sirlashib uni itarib ketadi bu yoqqa qarab o'zi sekinlashadi nimaga mana misol uchun u oldingizda bir narsa turibdi tinch turibdi borib turib bangillatib solsangiz u tezlashib ketib qoladi o'ziz sekin ketib qolasiz to'g'rimi shunaqami shunaqa bo'ladi a ana shunaqa gap bo'lyapti lekin bu yerda bangillatib solmaydi elementar zaryad bilan elementar zaryad to'qnashmaydi ta'sirlashadi va Hı, itar boradi xolos tushunarlimi u kelayotgandan sezadi O, bu uzoqda bitta musbat kelyapti ketdim man dedi. shunaqa tushunarlimi ana shunaqa gaplar bular urushib o'tirmaydi mikro olamda urushish to'qnashish yo'q demak mana mana shunaqa ish bo'lyapti ya'ni bu qandaydir bu yoqqa qarab ketib qoldi endi qayergadir bordi vx bo'ldi tezliklari bir xil bo'ldi bu sekinlashdi yani, bu tezlashib qoldi ya'ni tezlik oldi endi bu yoqdagi to'liq energiya nimaga teng mana shu birinchi holatdagi to'liq energiya mana birinchi holat mana shu holat to'liq energiya e to'liq energiya bu yening o'ziga teng chunki faqat mana unda kinetik energiya bor boshqa narsa yo'q ikkinchi holatda nima to'liq energiya e to'liq energiya endi bular o'zaro ta'sirlashyapti qayerdan bildik mana tezligini tezlik berib olib ketyaptiku oldiga solib h ketdik давай o'zi kichkina bo'lsa ham ha demak ana to'liq energiya o'zaro ta'sir bo'lgandan keyin ye potensial plyus qandaydir ye kinetik bo'ladi tushunarlimi yani bu yerda kinetik energiyani o'zi to'liq energiya edi a bu yoqda esa mana umumiy kinetik energiyada bu ikkalasini umumiy kinetik energiyasi tushunarlimi bu yerda mana mana bu narsa m v kvadrat taqsim 2 ga teng bu yerda bu mana ye to'lani o'rniga mana shuni qo'yaman ketdi tenglama shu yerdan olib ketamiz mana to'liq energiya dastlab bunga teng edi mana shuni o'rniga qo'yaman mana m v kvadrat taqsim 2 plyus ye potensial teng bo'lyapti mana E teng bo'lyapti deb. E qayerga plus bo'ldi mana bu yerda teng mana bu yer plus Hani ye potensial plus y kinetik Y kinetik ikkalasini umumiy kinetik energiyasi to'lig'ida ya'ni m vx kvadrat taqsim 2 plus 4 m vx kvadrat taqsim 2. 5 em v X kvadrat taqsim 2 bo'ladimi oбщий şey qo'shsak ikkalasini endi bularni bu yoqqa o'tkazaman Y potensial ni topish uchun-da mana y potensialni topish uchun bularni bu yoqqa o'tkazdim 5 m v kvadrat taqsim 2 deb o'tkazdik demak m v kvadrat taqsim ikki minus besh m v kvadrat v x kvadrat taqsim ikki to'g'rimi ana bitta v xni topsak bo'ldi ishimiz bityapti bizani <laughs> tushunarlimi v x qanday topamiz mana impuls saqlanish qonuni dastlab qanday impuls bor edi m v degan impuls bor edi bo'ldi boshqa impuls yo'q edi bunda impuls yo'q tinch <laughs> turibdi keyinchi mana to'qnashgandan ya'ni ta'sirlashgandan keyin deymiz endi yani. bu yerda to'qnashish yo'q ta'sirlashgandan keyingi impuls xuddiki elastik to'qnashuvga o'xshab ketadi bu ham lekin to'qnashmaydi ta'sirlashadi demak m v x degan plyus to'rt m v x degan uh, impuls bor общий 5 m v x v xi topsak v taqsim besh bo'ladi to'g'rimi mana 5. 5. eni v xni o'rniga v taqsim besh qo'yarekanman uh, m v kvadrat taqsim ikki minus nima bo'ldi 5 m v xni o'rniga v taqsim besh v kvadrat taqsim yigirma besh bo'ladi taqsim 25 besh ko'paygan ikki mana yerda ana 25 bilan bu ketsa 5. bunga 5 beshadan mahraj xullas 4 m v kvadrat taqsim ikki bo'lib qolyapti ha 5 ham bor ekan pastda to'g'rimi 2 ko'paygan 5. ana kechirasizlar 5 qolib ketdi-da. endi man ye bilan bog'lashim kerak edi mana ye degani mana bunga teng mana mv kvadrat taqsim ikkini o'rniga nima qo'yaman ye qo'yaman 4 taqsim besh y tamom ana shunaqa gaplar og'ayinlar demak doskani o'chirib olamiz deydiku xo'sh mana shunaqa gaplar og'aynilar demak bularni chizmalarini ham chizib oldim xo'sh o'n beshinchiga keldika o'n besh aytyaptiki nima deyapti ekan radiuslari teng bo'lgan metal sharlar mana radiuslari teng ekan ikkita metal sharcha bor ekan bittasi plyus qu zaryad bilan zaryadlangan bittasi pilyus ikki quv zaryad bilan zaryadlangan endi agar sharlar bir biriga tekkizilsa ularning o'zaro elektr ta'sir potensial energiyasi qanday o'zgaradi hmm? potensial energiyasi qanday o'zgaradi w potensial birinchi holatda k ko'paygan quv ko'paygan ikki quv taqsim er bo'ladi chunki o'zaro ta'sir potensialii f ko'paygan er ga teng efni o'rniga ko bir q ikki taqsim r er kvadrat qo'ysak r er kvadrat bilan r er qisqarib ketib shu narsa kelib qoladi mana shunaqa bo'lib turuvdi endi tekkizganimizdan keyin ki nima bo'ladi radiuslari bir xil bo'lgani uchun zaryad teng taqsimlanadi ikkasi tekkizib avvalgi holatiga qaytarsak ya'ni avvalgi masofaga qaytarsak endi uch qumi umumiy zaryad endi teng bo'lishib oladi ya'ni bir yarim qudan bir yarim qu bu ham bir yarim qu ana shunaqa gaplar endi bu holatda W potensial 2. K ko'paygan quni o'rniga 1.5 yarim qu ko'paygan 1.5 yarim qu taqsim R kvadrat yana shunaqa endi buni bunga bo'lsam mana davl potensial ikkini davy potensial ga bo'lsam er kvadratlar qisqaradie bu nimaga R kvadrat erlar qisqaradi quvlar qisqaradi kolar qisqaradi xullas 1.5 1.5 bir yarimg ko'paysam ikkiyu taqsim ikki qoladi to'g'rimi ya'ni buni bunga bo'lyapman ikki yu yigirma besh taqsim ikki ikki yu yigirma besh to'qqiz taqsim to'rt degani to'rt pastga tushib ketsa to'qqiz taqsim sakkiz qoladi to'qqiz taqsim sakkiz marta ortadi mana ikkinchini birinchiga bo'lganimizda chiqyaptimi shunaqa demak w potensial ikki teng to'qqiz taqsim sakkiz dably potensial bir tushunarlimi bo'ldi ana olam guliston endi keyingi masalalarni e, sxemasini soddalashtirib sig'imini topish kerak a e. demak mana mana shu yerda turibmiz ikkita tomonga bo'lindik mana ikkita tomonga bo'lindik mana kelayotgandi ikkita tomonga bo'lindik bittasi to'rtsi bittasi ikkisi ikkisi ikkisidan tok buyoqqa ketadi to'rtsidan bu yerga keladi va natijada buni ishlamay qoladi deyishlaringiz mumkin qanaqasiga bo'lmaygan gap miyalaringizdan chiqarib tashlanglar ikkisida mana shu yerga kelgandan keyin tok mana ikkisidan o'tib buyog'dan o'tib ketib qoladi tushunarlimi ya'ni mana bu nuqta bilan bu nuqta bitta desak ham bo'ladi ya'ni mana bu simni yo'qotib mana shunday mana buni bu bilan tutashtirib qo'ysak ham bo'laverardi thun chiqish nuqtasini yani ana shunaqa gaplar ya'ni sim mana shu bo'shmi mana shu yer prosta takda u sim ya'ni buni mana bu yerda ham hech narsa yo'qmi shunday bir biriga yopishtirib qo'ysak bo'laveradi sxemani tushunarlimi qarshilik yo'q demak mana ikkisidan o'tgandan keyin уже biza manzilga yetib boryapmiz degani bo'ldi bu hech qanaqa joyga bo'linmaydi tamom manzilga boradi buozi to'rtsdan o'tgandan keyin mana ikkiga bo'linib ketyapmiz mana ikkiga bo'lindik ikkisi ikkisi mana ikkisi ikkisi ana keyin bular mana qarang mana tutashyapti ikkisi ham xullas hammasi tutashyaptida tushali hammasi tutashdi ikkisi bilan ikkisi parallel ulanganda nima bo'ladi 4 si bo'ladi ana qo'shiladi to'g'rimi 4 si bilan 4 si ketma ket ulansa 2 si bo'ladi opщий mana bu yoq 2 si ekan 2 si i̇kisi bilan 2 sini ikkisini 4 si bo'ladi общий javob to'rtsi d mana bu bir qaraganda qo'rqinchli ko'rinishi mumkin lekin o'zi yuvosh masala yaxshi masala mana qaranglar soddalashtirish u ham ketdi mana kelayotgandik to'rt tomonga bo'ling mana. 1 2 3 4 ta tomonga ko'rdinglarmi demak kattaroq olamiz 1 2 3 4 mana har biridan s bo'lyapti mana s s s s ga yetib boryapti hammasi mana yana davom qilayotganda mana bu ikkitasi davom qilib mana yerga -ge kelib yo'llari tutashdi bular. ana s s lekin ko'p ko'p payt tutashib turmadi darrov ayro tushdi yo'llari deydii <laughs> yo'llar yana bo'lindi mana qaranglar mana ikkiga bo'lindi. ya'ni yana s yana s ana shunaqa gaplar keyin pastdagi ham xuddi shunaqa mana s s bo'ladigan bo'lsa mana tutashdi srazi yana ikkiga bo'linyapti tutashganiga ko'p yeti bo'lmasdan ana shunaqa s s keyin mana qarang hammasi mana shu yerga kelib tutashib turibdi man hammasi ana bo'ldi tamom tushunarlimi mana shuni hisoblab qo'yaverasiz s bilan bula. s ikkisi bo'ladi s bilan s ikkisi ikki bilan ikkisini ketma ket ulasa yana s bo'lib qoladi tepaga ham s past ham s s ga s parallel bo'lsa ikkisi bo'ladi umumiy javob tushunarlimi demak doskani o'chirib olib keyingilariga o'tamiz ho'p mana keyingisiga o'tamiz o'n sakkizga ge keldik aytyaptiki ko'ndalang kesim yuzasi mana o'n sakkiz s ko'ndalang kesim yuzasi bir butun bir bir butun bir ko'paygan unii minus olti metr kvadratga uh, teng bo'lgan uch metr uzunlikdagi nixron mana l teng 3 metr uzunlikdagi nexrom simidagi tok kuchi i e teng 500 yuz milliamper bu nima degani 0.5 amper degan. to'g'rimi Xo'p. uning uchlardagi potensiallar farqi nechiga teng bo'ladi nexrom simini solishtirma qarshiligi R teng 1.1 ko'paygan 10 usti minus deyman o'n ko'paygan metr nimaga -6 dedim minus to'rt deb qo'yibdi lekin minus olti dedim chunki mana yerni santimetrda berib qo'yibdi 10 ko'paygan santimetr Santimetr metrga o'tkazsak 10 usti minus ikki bu yoqqa olib kelamiz 10 usti minus olti bo'lib ketadi jami tushunarlimi bo'ldi u so'roq voy vo men nima ekan wow. deb Vo. mayli u teng i ko'paygan r R ning o'rniga i ko'paygan ro l taqsim esni qo'yamiz ishlab işte bermasam ham bo'lardi buni keyingisiga o'tamiz o'n sakkizdan keyin o'n to'qqiz diodda pn o'tish qatlamining asosiy xususiyati so'roq bo'ldi tamom pn o'tishni asosiy xususiyati diodda tokni bir tomonlama o'tkazish bo'ladi ya'ni masalan to'g'ri bersak tokni o'tkazadi teskari bersak o'tkazmaydi ana endi yigirma birinchiga o'tamiz yigirma birinchida nima bo'lyapti ahvol yigirma birinchida mana bu yoqdan keldi xullas qaysi lampa yonmaydi o'sha şey, savol yani, yani, mana diod degani tokni bir tomonga o'tkazadi to'g'rimi ya'ni bu yoqqa qarab o'tkazadi bunaqasiga o'tkazmaydi bu yonadi bu mana bu yoqqa qarab o'tkazyapti bundachi mana bu yerdan keldi mana bu yerdan aylanaveradi to'g'ri mana bu yoqqa bu yoqdan tok aylanmaydi yani bu yoq bunaqasiga tok aylanmaydi bu yerdan aylanyaptimi buyergi zanjir hosil bo'lyaptimi demak lampochka yonadi bu yerdachi mana mana bu yoqdan tok o'tmaydi o'zgarmas tok ya'ni kondensator bor bu yerda o'zgarmas tok o'tkazmaydi u o'tmaydi u zaryadlanib turaveradi bu unaqasiga o'tmaydi lekin mana bu yerdan o'taveradi mana bu yerda ham berk zanjir hosil bo'ldimi demak bu yonadi bitta mana u yonmaydi mana nimaga chunki mana kondensator bor bu yerda zaryad to'plab turaveradi bu batareykadagi gap tushunarlimi u tokni o'tkazmaydida bu yoqqa tushunarlimi shuni hisobiga bu ikkinchida de... lampochka yonmaydi keyingisi <laughs> <laughs> hop keyingisi keyingisi keyingisie yigirma 24. tabiiy yorug'lik nurlari shisha kumush simob suv sirtidan burchak ostida qaytmoqda qaytgan nurlarning qaysilari qisman qutblangan bo'ladi qarang 100% qaytayotgani qutblanmaydi ya'ni tushdi 100% qaytayapti. masalan kumush sirtiga tushdi 100% foiz qaytadi simob sirtiga tushsa ham 100% foiz qaytadi simob ani qizil simob emas u qizil u rang berilgani o'zi o'sha kumushga o'xshagan rangda bo'ladi simob asl versiyasi tushunarlimi shuning uchun kumush ham simob ham yuz foiz qaytaruvchi bo'lgani uchun biron bir tolasini yutmaydida hammasini yuz foiz qaytaruvchi bo'lgani uchun demak ularda qisman qutblanish ru'z bermaydi qaytgan nur bilan qisman yutib qoladi qaysi shisha qisman yutadi qisman o'tadi mana masalan derazamizga shisha qo'yilgan bu yoqqa o'tadimi bir qismi yorug'lik bir qismi qaytib ketadi tushunarlimi ana shunaqa keyin suv ham suv ham o'tkazadi bir qismini bir qismini qaytarib yuboradi ana shunaqa gaplar demak yuz foiz qaytaruvchilarda qutlanmaydi bir bilan to'rt qutlanmaydi keyin beshinchi yigirma besh linzalarda tasvirlar yasash fizikaning qaysi bilim bo'limida o'rganiladi bo'ldi geometrik optikada o'rganiladi keyingisiga o'tadigan bo'lsak 26. olti mana yigirma oltini ham og'zaki tushuntirib beraman mayli ozgina yozaylik yigirma olti qarang mana 26. oltinchida chastotalari teng bo'lgan o'zaro tik chiziqli qutlangan ikki k nur ekranda qo'shilmoqda e, ikkita nur ekranda qo'shilib turibdi mana bittasi u yoqdan kelyapti bittasi bu yoqdan kelyapti xullas mana bu yerda yana ekran turibdi bunda i bunda ikki i ekan endi yani bu yerda qo'shilganda maksimal intensivlik nima bo'ladi deyapti ekranda qo'shilyapti shu ekranga yetib kelishi bilan qo'shilyapti bu yerda maksimali uch i bo'ladi undan ko'p ham bo'lmaydi siz pifagor qilib bo qilishingiz mumkin yo'q maksimali uchi bo'ladi nimaga fazalar farqi mos tushsa mana masalan mana shu yerga yetib kelganda bir xil fazada yetib kelsa to'g'ridan to'g'ri qo'shilib ketadi bir xil fazada yetib kelsa mana shu yerga kelganda tushunarlimi agar qarama qarshi fazada yetib kelsa ana unda nol ya'ni minimum kuzatiladi minimum holati nol ya'ni u yerda yorug'lik bo'lmaydi tushunarlimi maksimum holat bu fazalar farqi bir xil mos tushganda qo'shiladi xolos uch i bo'ladi tushunarlimi ana shunaqa gaplar keyingisi yigirma yetti quyida keltirilgan fikrlarning qaysi biri noto'g'ri nah deyapti jism haroratining doimiyligi uning nurlanish muvozanatlangidan darak beradi ha ho'p to'ppa to'g'ri shu birinchi demak fotoeffektni qizil chegarasi neu teng a taqsim hash, hash new, tovra, utkiams. Ke, yani, e, bu ham to'g'ri a teng hash n minimum to'g'rimi uni o'tganmiz o'tgansizlar keyin vodorod atomining ionizatsiya energiyasi uchu olti elektron volt debdi oldida bir qolib ketibdi o'n uchu olti bo'lishi kerak edi ana bu demak xato fototok bu yorug'lik oqimi v deysanku qanaqasiga fototok yorug'lik oqimi bo'lishi mumkin yorug'lik oqimi umuman boshqa narsa narsauf uh, mayli demak uch bilan to'rt общем xato demak o'sha şey javob bo'ladi bizdan noto'g'risini so'rayapti demak keyin yigirma sakkiz bilan yigirma to'qqiz o'ttiz demak kelinglar shu doskani o'chirib olay ana shunaqa gaplar ho'p keyingisi jamshidning yoshi yigirma sakkiz demak jamshidni yoshi nimaga teng ekan yigirma yo'g'e yigirmada ekan keyin zokirniki z o'n yoshda ekan o'zga sayyoralik zokirni kosmik kemasida juma nazar akani o'g'irlab ketganda ishonmagandingizlar ishonmagandingizlara ana zokirni olib ketib qolibdiku mayli endi bu shunaqa просто mif masala unaqa bo'lishi mumkin emas o'zga sayyorada hali mavjudot borligi aniqlanmagan fanda xullas shunaqa gaplar zokirni kosmik kemasida v teng mana v teng ilzosi 21 bir s taqsim 5 tezlikda olib qochib ketibdi v teng Xo'p, ana shunda mana zokirni olib ketib qoldi qaytarib olib kelgan paytda deyapti jamshid zokir 12 ikki yoshd ekan keyin bu 12 yosh bo'libdi mana qaytarib olib kelganda olib kelib tashlab ham. o'g'irlab ketib yana olib kelib tashlab ham ketisharkanda buning yoshi qanchada bo'ladi x tushunarlimi ana shunaqa gaplar ja jonidan to'ydirib yuborgan bo'lsa kerak a zokir bor deb olib kelib tashlab ha mayli demak nechi yil o'tdi ikki yil ikki yil boqishibdi qarang yaxshi demak bu nechi yoshda bo'ladi o'shanda u yog'ida ikki yil o'tdi ya'ni mana bu tezlikda harakatlanganda ya'ni relativistik tezlikda harakatlanganda vaqt sekin o'tadi u yoqda sekin o'tadi bizga nisbatan to'g'rimi ana demak bizda ko'proq vaqt o'tadi t teng t nol taqsim ildiz osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadratda nimani topib olamiz t nimi t nolnimi bizda ko'proq vaqt o'tadi t ni topamiz yoqda ikki nima o'tyapti ikki yil mana ikki yil o'tyapti taqsim ildiz osti bir minus v kvadrat nima bo'ladi yigirma bir taqsim yigirma besh to'g'rimi yigirma bir taqsim yigirma besh bo'ladi yani ana u s kvadratlar s bilan mana bu sv buni ham sni kvadrati bo'ladiku s kvadratlar qisqarib ketadi ho'p bunga yigirma beshdan maxraj bersam be işte mana ikki taqsim to'rt taqsim yigirma besh bo'lsa shunda ikki taqsim besh bo'ladi to'g'rimi u tepaga chiqsa ikki ko'paygan besh taqsim ikki ya'ni besh yil o'tgan ekan yerda u yoqda ikki yil o'tgan bo'lsa bizda уже besh yil o'tib ketibdi demak zokir mana bu j j kim edi jasurmidi bu jamshid ekan demak bu jamshidnig yoshi o'sha paytda qaytarib olib kelgan payti yigirma besh yosh bo'lib qolgan bo'lar ekan uch yoshga avtomatik kattayib ketib qolibdi в обhе zokirga nisbatan keyingisi protonning spini antiprotonni spiniga nisbati qaranglar anti zarralar faqatgina zaryad ishorasi bilan farq qiladi boshqa hamma narsasi bir xil bo'ladi massasi zaryadi spini va hokazo tushunarlimi spini ham bir xil demak любой bir antimoddalarni moddalarni spinlar nisbati birga teng bo'ladi ya'ni ular bir bir xil bo'lgandan keyin birga teng bo'ladi tushunarlimi keyin o'ttizinchi mana o'ttizinchida o'ttizinchida ikkita gamma kvantning energiyasi hop ikkita gamma kvantning energiyasi elektronning tinchlikdagi energiyasiga teng gamma kvantlardan birining impulsini toping Xo'p, mayli o'zi o'sha gamma kvantni impulsi nimaga teng bo'ladi nimaga teng bo'ladi mana p teng ye taqsim s deymiz to'g'rimi endi gamma kvantning energiyasini yorilis tezligiga bo'lsak nima bo'ladi Ha?

mana bu to'g'ri bu narsa lekin tamam. bu yerda kerak emasda u aytaman bu to'lquv uzunligi yo'qku bu yerda deyman mayli demak energiyasi ikkita gamma kvantni energiyasi mana ikkita gamma kvantni energiyasi protonni yo'g'e elektronni tinchlikdagi energiyasiga teng bo'lyapti elektronni tinchlikdagi energiyasi elektronni massasini o'sha tinchlikdagi massasini s kvadratga ko'paytirsak ya'ni m nol m nol s kvadrat deysizku m nol elektronni tenchlikdagi energiyasini c kvadrat ko'paytirsam elektronning tinchlikdagi energiyasi kelib chiqadi shunda e nimaga teng bo'ladi e teng m nol e c kvadrat taqsim ikki bo'ladi bo'ldi o'niyopb qo'yamiz demak yeni o'rniga ya'ni o'sha gamma kvantning energiyasi m nol elektronni massasini c kvadratga ko'paytiramiz bo'lamiz ikkiga ana bu yerda c demak m nol elektron c taqsim ikki bo'lib qolarkan yani. ana s kvadrat bilan s qisalkassa bo'ldi mana shundan hisoblab qo'yaverasizlar elektronni tinchlikdagi energiyasi nimaga teng to'qqizu bir ko'paygan o'n usti minus o'ttiz bir kilogramga teng s bilasizlar uch ko'paygan o'n usti sakkiz ana demak ikki ming o'n sakkiz variantni oltinchi variantini yechimlari tugadi tamom tushunmagan masalalaringiz bo'lsa bemalol hmm. darslarimiz albatta boshqalarga ham ulashib videolarimizga layk like bosib qo'yish esdan chiqmasin salomat bo'ling